Mirziyoyev, nega hali to'rtta vaziringizni bitta molichalik ko'rmayapti? Mana bu videoyim şahsen Prezident Canapları Şevket Mirziyoyev Miromonovichga. Bugün mana chislamiz 16 dekabr 2020 yil. Kechanın yarım kechasi. Svit yok. Men sizin vazirleriniz bilen işim yok. Bu baş vazir, ana elektrik enerji vaziri. Buttagi bu ishonch viloyat elektr nazoratchi. Bular bilen işim yok. Şahsen sizge yollayman bu videonu. Çünkü bunlardan talk yok da, bunlardan nacat yok da. Kısayız, kıladigen bulun, kımasayız, kımaydigen bulun. Şahsen şu geplerim siz için, hürmetli prezident. Bana kurvasım, sivit yok. Endi karayın. Bana bitti, bana bitti. Uydu üstü vağınca üçümüz giyip git yaptı. Bana yatıştı karayın ballarını bana. Bir hananı bana, bitti hanada yatıp biz bana. Bana. Endi bitti hananı üstü vağınca onamızı körüp gitemiz. İnsap gerek. Bitti er hatınlık yok mu? Bitti ders kımaydı mı? Bitti avukat yemeydi mi bunlar? Shavkat Miromonovich, mening prezidentim. Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanida istiqomat qiluvchi sho'rlik fuqarangizning elektr yo'qligidan, tabiiy gaz tanqisligidan nolib, sizga qilgan video murojaatidan xabaringiz bormi? Sizgacha yetib bordimi? Keling, bugun ushbu murojaat va shu mavzu bilan bog'liq muammolarni sizlar birga-birga tarozi pallasiga qo'yib ko'rsak degandim. Men Malohat Ishonqulova. Yana o'zining tarozisi sizning xizmatingizda. Assalomu alaykum. Mana svitni ko'ryapsan? Mana yoqsincha yoqchib ichgandi mana. Hurmatli prezident, insof kerak, insof, diyonat kerak, azgina Allohdan qo'rqinglar, baraka topkirlar. 29 yil yotdik svitsiz. 21. asırda nima deyishga ham hayronman. Bu nima ahvol, bu nima ahvol? O'zlaring bir gaz yo'q, suv yo'q. Endi yo'l yo'q, shu bo'lsa to'q deyindi bir. Beringlar ey, endi juda qiyin masalada sizlarning masalalaringiz. Mening prezidentim Shavkat Miromonovich. Ushbu fuqaroning video murojaati bugungi kunda har bir O'zbekiston aholisining bo'g'zini kuydirayotgan faryodi, shunday emasmi? Mana chorak asrdan ortiq muddat ichida har yili qish mavsumida sho'rlik O'zbekiston aholisi doim bir xil matndagi qo'shiqni kuylashga majbur bo'lmoqda. Bu Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Sho'rbozor qishlog'i deb qo'yadi buni. Mana muzni qarang, eshikdagi muzlarni buni ochilmay qolgan, muzlab qolgan. Sal bir qo'rqinglar-ey, ozgina mayli bizlarga o'lib qolarmiz, balki muzlab. Naryoqda qana qilib qutulasizlar bizlardan, ha? Mayli bizlarga o'ylarmiz balki muzlabda, o'lishdan qo'rqmaymiz. Faqat bola chaqaga rahmlaring kelsin. Mirziyoyev bu. Kecha navarayiz tug'ildi. Said opam tug'dimi? Bitta o'g'ilchali chaqaloqli bo'ldingiz, to'g'rimi? O'shalarni o'shanday bola bizaniki ham. Siz qancha biz suyundikmi sizni navarayiz bo'ldi deb? Bizani ham bolalarimizni o'ylang siz ham ozgina. Bu endi bunaqa emas-da endi. Shaxsan Mirziyoyev sizga bu xatlar. Mana parrandalar, mana parrandalar, mana. Muzlab qolgan mana. Ko'ryapsizmi muzni? Mana Mirziyoyev shaxsan sizga. Ko'ryapsizmi? Men vazirlarimdan ishim yo'q, ular odam emas, ular qilmaydi ular. Lekin qarang mana. Parrandalar o'lib qolyapti desa, u yolg'on deysizlar mana. Yo berkitib o'tiribsiz parrandalarni mana. Tirikchilik bola chaqaning rizqi bu mana. O'zingiz aytasiz, parranda qi, tovuq qi deysiz. Mana berkitib o'tiribsiz. Sovqatib o'lib qoladi desa, yo'q, parranda sovuqdan o'lmaydi. Odam o'lib qolyapti mana. Mana parrandalar mana o'lib qoladi agar shuna qilib berkitmasangiz. Tushunasizmi? O'lib qolgan desa ishonmaysiz. O'lib qoldi ham. Karbalo bo'lay agar yolg'on bo'lsa kichikroqlar. Endi olinglar o'tiribmiz endi.
Mana O'zbekiston Respublikasi elektr energiya vazirligi hududiy erkinlik tarmoqlar Qashqadaryo viloyat tarmog'i mana. Mana kelgan mana o'chmaydi. Undan keyin suv tez yoqamiz. Mana mana men murojaat qilganman. Suv tez o'chmaydi degan mana chislasi bilan turibdi kelgan javob xati mana. Muzaffif degan bir baraka topkur bu. Bularni qanaqa qilib boshliq qilib qo'ygansiz? Bular nimaga ishlab yotibdi bular? Mana. Yo'q, hech qanaqa javob yo'q mana. Kelgan bunaqa xatlardan 20 ta yotibdi. Endi bu Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Sho'rbozor qishlog'i mana. Mana tappi bor. Molomon bo'lsin. Shu sizning ba'zi vazirlaringizdan shu mol yaxshi agar 4 ta vazirizni men almashmayman shu bitta sigirga. Misolda. Shavkat Miromonovich, mana bugungi ahvolimizni ko'rib turibsiz. Mana shu kuyga tushib o'tiribmiz. Ushbu fuqaroning kimligi ham muhim emas, ismi sharifi ham muhim emas. Bu qo'shiq barcha o'zbekistonliklarning nima deydi, gimniga aylanib bo'lgan bugun. Hamma elektr yo'qligidan, tabiiy gaz tanqisligidan noligan. Muhimi bu fuqaroning ism sharifi emas. Muhimi molomon bo'lsin. Shu sizning ba'zi vazirlaringizdan shu mol yaxshi agar 4 ta vazirizni men almashmayman shu bitta sigirga. Misolda. Bugungi kunda xalqingiz 4 ta vaziringizni o'zini bor yo'g'i bitta qoramoliga almashmoqchi emas. Hamma gap mana shunda. Molomon bo'lsin. Shu sizning ba'zi vazirlaringizdan shu mol yaxshi agar 4 ta vazirizni men almashmayman shu bitta sigirga. Misolda. 4 ta vazirizni men almashmayman shu bitta sigirga. Misolda. 4 ta vazirizni men almashmayman shu bitta sigirga. Misolda. Shavkat Miromonovich, xalqingiz bitta qoramolicha ko'rmayotgan vazirlaringizdan biri bosh vazir Abdulla Oripovmi? Bir kun internet sahifalarida o'qib qolgandim. Bosh vaziringiz Abdulla Nigmatovich Sharipov shu asrda svet, gaz yo'qligi sharmandali hol degan mazmunda vas o'qigan edi soxta hayrat bilan. O'shanda nihoyatda tajribam oshgandi. Mabodo mastan tushmaganmi bu vallomat? Chorak asrdan ortiq vaqt o'tdi-ki, aholini elektr tanqisligi, tabiiy gaz muammosi qiynab kelmoqda. Bosh vazir Abdulla Nigmatovich Sharipovning gaz svet yo'qligi sharmandali hol degan mazmunda alaqsirashi uning xalq bilan hamnafas emasligidan dalolat emasmi? Shu birgina talmovsirashi bilan Aripov o'zining kimligini oshkor qilib qo'ydi-ku. Xalqni sevgan, xalqni o'ylagan amaldor xalqi qandayin it azobda kun kechirishini bilmaydimi? Shavkat Miromonovich, Sanjar Xo'ja ismli bir hamkasbimiz. Bizda bir yomon odat bor. Bizda muammoni bartaraf etish bilan emas, muammoni yuzaga keltirgan odamlarni tartibga chaqirish bilan ham emas. Mazkur muammolar haqida baralla aytgan odamlar bilan shug'ullanish avj olgan degan mazmunda gapirdi. Bu ayni haqiqat. Shavkat Miromonovich, agar esingizda bo'lsa, o'tgan yili xuddi men ham mana shu mazmunda sizga istirobli video murojaat qilgandim. Haqiqatdan ham fohishalik qilgan, o'g'irlik qilgan, qotillikka qo'l urgan, xalqni norozi etgan, bog'larni payxon qilgan, uylarni sababsiz noqonuniy buzgan hokimlar, muttahamlar mamlakatga dog' tushiryaptimi? Ular davlat uchun, xalq uchun xatarlimi? Yoki qotillik haqida, fohishalik haqida, o'sha hokimlarning, sudlarning, prokurorlarning noqonuniy xatti-harakatlari haqida, o'g'ri muttahamlar haqida bong urgan qalam egasi jurnalist
aybdormi, jinoyatchimi? Nimaga sizlar faqatgina kamchiliklarini ko'rsatgan jurnalist bilan shug'ullanasizlar? A mamlakatga kim ko'proq dog' tushiryapti? Mana shu sirlarni, mana shu jinoyatlarni ommaga oshkor qilgan, xalqni hushyorlikka chaqirgan jurnalistmi yoki bo'lmasam haqiqiy aybdorlar, qotillar, fahshlar, o'g'ri muttahamlar, korrupsioner poraxo'rlar, hokimlar va sud prokuror bachchalarmi? Allah'tan korkunlar, bu İsmail hani ehlimi dini işler bu işe. Din şunaslar, ana ular. Ne makliyapsılar, bu dünya ütedi. Kerim'den hem üttükü. Amir Temir'den hem üttükü. Ütedisiler denem, irtege. Nariyağda ne edip cevap veresiler. Titep gitmesin ya, titemezsin. Mene 2 aydır sivit yok. 2 aydan beri. Çırakçı mesulü var bitti. Mızapüf deyip koyadı. Kaç kadar ya. Karşı vülüyet mesul Mızapüf. Hatlar yatıp da üyde. Katar katar. Çırakçı da bitti var. Diyar bik deyip koyadı. Oğlum yatıp da. Hiç kanaka talk yok. Nime bu nime akbar. Mene işi mızdı karin mızdı. Mene bunlar mız bular karin. Mızdı kurvas mı mene? İnsaf gereği, insaf bu. Katıp kapmış ki. Bana tekçelerini kırın, tekçeler katıp kalın bana. Açılmaydı bir çare bana. Açılmaydı muzla geldi bana. Şimdi kurası bana muzlap koyken muzlap. Shavkat Miromonovich, umid qilamanki, tabiiy gaz tanqisligidan, elektr energiyasining yo'qligidan nolib sizga ochiq murojaat qilishga jur'at etgan sho'rlik aholingiz vakilining sho'riga bugungi kunda sho'rvalar to'kilmagan. Uning kallasiga qora qop kiygizishi yerto'laga olib kirib ketishmagan deya umid qilib qolaman. Mana muzni ko'ryapsizmi? Endi bularning gapiga ishonmang. Bular yoningizdagi vazirlaringizga ishonmang. U mayli o'tadi. 29 yil kimlargadir MHXMi, SHXMi kimlargadir Mullajonov, Qodirov bularga xizmat qildik. Mayli yedi to'pala to'plabda 25 yil. Endi insof kerak, sal insof. Endi yaxshi bo'laylik, endi mayli hammasini karimni bo'yniga qo'ydik. U odam bor qilib bo'lmaydi dedik. Mana endi qo'limizni yuvish uchun mana oftobani qarang, oftob muzlayapti. Qanaqa qilib bunda qanaqa qilib yuvamiz endi qarang. Buni o'zini isitgani bir 10 litr suv kerak, suv kerak. Mana karimni davrida karimga yuydik, yomonlikning barini rahmatliga qo'ydik. Lekin ko'rdingizku qanaqa qilib yedi. Markaziy bank, hokim, vazir, ichki ishlar qanaqa qilib yedi, to'g'rimi? Uyalish kerak ozgina, unaqada ish bo'lmaydi. Hamma narsani tappi bilan isitishga yetmaydi-ku bu. To'g'rimi? Tappi ham bitta jonivor, mol qancha tappi bersin, ovsinlar bilan har kuni janjal. Sen olasan, bugun men olaman tappini deb. Yoningizdagilarga ishonmang, yoningizdagilarga ishonmang. Bering xalqqa, bering baraka topgur. Tartıp gelin, Xitay'dan tartıp gelin, Rusya'dan tartıp gelin, kuvvet yetmese, Sivit'te bunca zarlat deli. Ha? Bunca teren kıldınlar bu ne? Din işler bu işe yardımcılarınız var. Meslahat versin. Osman hani alemi din pişvaları mı? Bu irtege yaman buladı. Bula ya hangi yapsa kutulanmaysan desin. Ha? Bu dünya uytadı. Tür 5 günlük. Amir Temir'den kagen indi. Hammadan qoladi. O'tyapsizlar-ku bitta bitta sekin sekin. Bunaqa qilmanglar, iltimos. Umrimizning eng gullagan davrini shoxda o'tirib o'tkazib yubordi Karim davrida. Endi bolalarga sal rahm shafqat qilinglar, yaxshimi? Shum yopishtirib tashladinglar bunaqada. Buni bunaqa mustaqillik bu. Nima mustaqil? Bu muzlarni mustaqil qildikmi? Nima qildik bo'lar? Gaz yo'q, suv yo'q. Nima bu ahvol, a? Nima bu? Hiç mi olsa tuğuk diye bir koyular? Şevket Miromonovich, çünkü bugün uç bu koşukunu külüyotken bir gene bana şu çırakçılık şuurlu yemez. İnternet sayfalarına bakın, küzetin.
Bugün aholining har bir qatlami, har bir vakili bu bidodlikdan dod solmoqda. Bunga o'zingiz ham guvoh. Ko'rdingiz-ku, Jizzaxga borayotganingizda, safar chog'ingizda hatto haqsizliklar halqumiga kelgan aholi sizning yo'lingizni to'sishga urinishgacha borib yetishdi. Nima uchun? Chunki azoblardan to'ydi xalq. Chunki oyni itak bilan yopib bo'lmaydi. Va nihoyat buni tom ma'noda tushunib yetish fursati kelgan. Mana endi bitta sal nima qilaylik, insof kerak. Shaxsan bu video prezident uchun. Vazirlari bilan ishim yo'q. Ular u odam emas ular. Ularni men odam o'rnida ko'rmayman. Qo'lidan ham kelmaydi ularni. Beringlar iltimos, elektrda beringlar, bunaqa qilmanglar. Mana siz aytasiz, unaqadir, bunaqadir, faqat qaror, faqat qaror, yangi qaror. Voy parrandaqi, voy parniqi, voy issiqxonaqi. Nima bo'lmasa qanaqa qilib qilasiz? O'zi uyni isitguncha ichimiz kuyib ketyapti, tappi bilan mana. Mana bu go'daklarning yotishini qarang mana. Bu bitta qorin qanaqa qilib yotasan? Bola chaqa bilan endi u 2 oydan beri svit yo'q. Yeroatilik masalasi nima bo'ladi? Yuvinish nima bo'ladi bu yerda? Iltimos, iltimos, iltimos. Bunaqa qilmanglar. 2 oydan beri svit yo'q. Mustaqil bo'lganimizga 29 yil bo'ldi. Eplolmasanglar yig'ishtiringlar. Mana beringlar, o'zim ishlayman. Zor emas mana shu. Lekin to'xtatinglar bunaqa ishni. Yetib olmasanglar chetga olinglar o'zingizni. Shu men g'ayib davridan beri bilaman, g'ayib. U hokimiyatni nimaligini. Lekin bunaqa bo'lmaydi bunaqa. Xalqni ozroq aldaylar. Yo, yiyotgan mana o'z hamma vazirizni Shvetsariya bankasida qancha million dollar puli bor, to'g'rimi? Bu o'zbek yig'ib borib inglizlarni boy qilishdan boshqaga yaramaydi. Mana masalan tashqi ishlar vazirini ko'ring, ichki ishlar vazirini ko'ring. Butun vazirlaringizni ko'ring, qancha millionlar pul yotibdi Shvetsariya bankasida. Bitta davlatda pul yotibdi. Unaqa emas-da, nima qiladi o'tga yig'ib kelsin-da, shu yerga ishlatsin. Kelsin, xalqqa bersin, shu yerda qirsin, zavod qursin, yo'l qursin, platni bo'lsa ham. Sexlar qursin. Nima qilasizlar mana? Oddigina bitta Rossiyada bir pasrednikni bilaman. 1 million dollarmi qanchadir dollar qan Shvetsariya bankasidan hisob ochib qo'yib olgan. Nima keragi bor shu narsa? Nima keragi bor? Qop ketyapti-yu, qop ketadi-yu, to'g'rimi? Mana Gulnor opamniki qanchasi qop ketyapti-yu? Qop ketadi-yu, unaq qilmanglar. Allohdan qo'rqinglar, beringlar. Shu bunaqada ish bo'lmaydi. Elektrni beringlar, qolgani sizlarga. Shu tilla konini tillasi shularga, neftdan chiqayotgan neft sizlarga. Svetni berib turinglar, endi prosta karimi davrida bermasdi, bir soat dojak mujak qo'yalardik sharoit qilib. Beraman deb garillaganingizga hech narsa qilmagandikda, o'ldikda, muzlab qoldikda. Faqat gap bilan ish bo'lmaydi-da endi. Qilish kerak-da, amal qilish kerak-da buni. Faqat gap bilan ish bo'lmaydi-yu. Men butun xalqning nomidan chiqyapman mana. Mana qada ish bo'lmaydi, baraka topkinlar, qilish kerak, beringlar, qo'rqinglar ozgina. Mustaqilmiz degan bir nimanglar bor yana. Qanaqa mustaqil bu? Qanaqa mustaqil bu? Sizniki ham yo mansabga o'tirib olguncha mana. Prezident bo'lganingizcha qop-qop va'da berdingiz. Bo'lganingizdan keyin ham qaror chiqaryotibsiz. Nima keragi bor quruq gapdi? Unaqa qilmang. Eplolmasanglar yig'ishtiringlar, mana beringlar, o'zim ishlayman. Eplolmasanglar yig'ishtiringlar, mana beringlar, o'zim ishlayman. Eplolmasanglar yig'ishtiringlar, mana beringlar, o'zim ishlayman. Shavkat Mirromonovich, mana internet saytlari orqali ogoh bo'lib turibmiz. O'zbekistonda har bir viloyatdagi xalq stixiyali tarzda bir muammo yuzasidan, o'sha elektr energiyasining yo'qligi va tabiiy gaz tanqisligidan nolib, stixiyali ravishda norozilik aksiyalarini o'tkazishmoqda. Hali bu boshlanishi ham bo'lishi mumkin. A sizlar esa nima qilyapsizlar? Hukumat boshqaruvidagi janoblar hali hamon Afg'onistonga elektr energiyasini, tabiiy gazni
Eksport qilish, pullab qolish ishtiyoqi bilan bandsiz. Xalqning haqiqiy ahvoli bilan hisoblashmayapsiz, o'yin bilyapsiz, nazar pisand etmayapsiz.